Hozir yana shu molim 2 marta baqirsa, orqani tayyorlab qo'ydim. Borib og'zini baylab qo'yaman. Sizlarga layfhack ko'rsataman. Bir. Ha, jonivor. 2. Ha. To'xtab qoldi shekilli. Hoppa. Endi o'zingdan ko'r. Ha, nima bo'lyapti? Mana shu yerda bitta tomir bor, oyoqqa ikkita tizzam egiltirmayapti. Hozir bunga chora ko'ramiz. Ha, bu kurasan. Nechinchi kelishingiz? Birinchi kelishim. Qayerdan keldingiz? Bo'kadan keldim. Nima bo'lyapti? Mana shu yerda bitta tomir bor, oyoqqa ikkita tizzam egiltirmayapti. Ko'ringchi. Iya. Ha? Iya. Ha? Voy, yo'q. Yo'q. Nima? Voy, rahmat, ko'p yashang.